aksiya, aksiya, aksiya. Hurmatli obunachilar. Bonuslar, aka. Bonusga. O't, oldiga o't. Siroj, bu tomonga yot, bittang endi oldiga. Bonusga. Tonnali boqaman deganlarga bu. Voy, mashalloh. Mana, hey, hey, qayt. Tonnali boqaman deganlarga, aka. Voy, bizani bu video oldirmaydimi mana yomg'ir. Voy, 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 voy. Voy, mana cho'k go'zallarim. Mana bor ekan-ku. O'tinglar, Odil aka. 35 bosh, Odil aka. Tonnali boqaman deganlarga. Hey. Hurmatli obunachilar, mana buni ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Qur'on hayotga boqaman deganlarga olib kelganman buni, aka. Aha. Hammasi 3 yosh boqalar. Hayda. Hayda, hayda. Hayda. Chu. Odilaga men bilan olib qo'ying, Odilaga orqangizga mollarni. Aka, bular necha kilolilar? Aka, oldi 1 tonna 150. Kichiroq formatda olamiz, hurmatli obunachilar, sababi ham yomg'irda jamo bunaqa joylarga tushib ketdim, yiqilib hali sharmanda bo'lib, ha? Mana. Aka, originallari bu. Mana shu buqalarning otalari, qarang. Aha. Originallari, aka. Voy, mashalloh. Mana. Mana hozirgi nima edi? Avlikol boqsa nima bo'ladi deganlarga. Mana avlikol. Motivatsiya, mana motivatsiya. Men odamlarga Greenford, Greenford Angus ham damini beradi desam, odamlar ishonmaydi-da, Odil aka. Video davomida yana davom etamiz. Odilaga shunaqa 2700 dan xalq mazza qilsin beraman. Egizak duqqan qo'yilar ham ketaveradi ichida. Ichida? Ichida ketaveradi hammasi. Mana. Hurmatli savdogarlarga beraman, shuni aytib qo'y, savdogarlarga beraman. Savdogarlarga xalqimiz mazza qilsin. Xalq mazza qilsin bo'ldi. 6.5 million kuni kecha chiqargan ona bola qo'ylarimizni bizga hozir Shers degan fermalari kelib hayron qoldik. 2700 ming dan egizlari ichida deyaptilar, tasavvur qilinglar. Aka, bizda hamma narsa arzon. Biz shu 50 ming, 100 ming qo'yga qo'yiladi. Mana shu mollarga 300 ming, 400 ming qo'yiladi. Biz 2.5 ming kilometrdan olib kelib 300 ming 400 ming qo'yamiz. Risk qilib. Ham uyigacha olib borib beramiz mollar. Dastavkalar bor-a? Dastak O'zbekiston bo'ylab dastak bor aka, xohlagan joyiga. E'tiboringiz uchun rahmat. Qani boshladik. Assalomu alaykum hurmatli chorva ishqibozlari, chorva house obunachilari. Bugungi sana 22 mart haftani juma kuni Saidul ayyom juma muborak bo'lsin hammamizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hamma obunachilarga salom. Aha. Hamma juma ayyomlari bilan tutgan ro'zalari qabul bo'lsin. Hamma o'ylagan niyatiga yetsin, aka. Mana sifat topib qo'ying. Mana. 540 bosh mol keldi, Odil aka. Xohlasa 540 ta mol. Hammasidan bor. Angus, Avlikol, Greenford, Lumizin, Semintal, hammasidan bor. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskiyda. Asallari kelgan. Mana. Mayskiyda joylashgan Shers degan fermalardan video yozib boshladik. Ko'rasizlar, quruq somon yediryaptilar. Nimagaki xos kelgan? Ha. Hammasi 100% yangi mollar. O'z obunachilar ham bilsa kerak, bitta ko'rganda. Mana. Rossiyski shunaqa buqa kelgan ekan, qarayapsizmi? Qo'yil mana, o'rtoqlarimi deb mana bu mana. Ha. Shunaqa ko'kular buqa oldidan olaman buni. Shersdagi savdolar qanaqa? Shu to'rttadan yaxshi, yomon emas. Yo'q, ani so'm, nalichka yoki pretsizlena. Pretsizlena naqd, kredit hammasi ketaveradi aka. Abnal, abnaldim mana, uzr. Admin deganim. Admin. Ha, hamma narsa bor barterga aka. Mollar chiqib kelishini qarang. Mana. Chevrolet, BYD, Jetour farqi yo'q-a, Honda. Bonuslarni shikalat qilib beraman bunga inshaalloh, xudo xolasa. Bonuslari bor. Shunaqa bonus qilib beraman. Mana. Bayramona kafiyat hech qachon sizlarni tark etmasin. Xudo xolasa Shers degan video rolikni boshladik, mana yangi partiya. Soni 540 bosh bo'libdi. Buqalarning soni 540 bosh. Shersdagi necha oydan necha oygacha bu jonivorlar? Bular bular 4 oydan ketdi yo'g'iga boshlanadi. Xaltarishgacha 1.5 yoshgacha mol bor. Bor-a? Ha. Hozir 2 yasharli surpriz buqalarim bor, uni oxirida chiqaramiz, Odil aka. 2 yasharli-a? Ha, 40 ta.
Mana hurmatli obunachilar. Odamlarga men bilan baqiy men uni oq qo'yimdan haqiqiy rossiyski shuyadi aka mana. Qirg'iz qirg'iz emas. Mana kelyapti, qarang. Keling, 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 oling, oling, oling. Tepaga chiqing. Mana aka. Haqiqiy yani nasllik kelgani yana. Endi mana qarang mana, yani kalasini ko'tardi, qarang. Haqiqiy nasllik kelgan odamga mana mana shu udarim oldi. Shved haqiqiy eng tozasi. Mana shved chiqdi. Voy anular qarang. Traktorda kelishini qarang. Sementallarni qarang, ey sementallar. Mana men avlikollar qarang mana. Mana narada avlik emas, boshqa avlikollar bor. Mana oldidagi numizingni qarang mana. Aka mollarni udar kelgan inshaalloh. Pokistondan ham kelgan deyman. Sementallar tozaligini olib qo'ying sementallar. Tozaligini qo'ying sementallar. Aka Pokistondan 3 ta molim bor. Aha. Hozir ko'rsatamiz uni. Kalmykskiy paroda. Aha. Ha, Kalmykskdan olib qo'ying. Aha. Hozir kiraman. Sementallar olib qo'ying. Original aka. Kirasmi odil aka? Ha, voy. Orqalarini ana qilinglar. Bo'lma yopaman, bo'ldi. Yoping shuni. Mana hurmatli obunachilar, chiqardi yurimiz-a. Original odil aka. Sementallar shoqozlariga. Aka nechta shundan boshqa 35 ta mol bor, sementallardan 35 ta bor. 35 bosh-a? Ha. Mana. Obshiy 540 ta mol odil aka. 540 bosh-a? Ha, obshiyga. Narigini ham kirgiz chiqarlaring, narigini ham chiqar. Hammasini qo'radigini chiqaraver. Mana. Hurmatli obunachilar, ta'minotga ham bemalol beraverasiz. Ta'minotga, pensiyaga hammasiga beraman. Mana oldingizlarni olib qo'ying sementallarni. Mana. Ko'kularligini qarang. Ko'stimasi mana hurmatli obunachilar. Bular endi charchoq chiqmagan. Kecha tushgan. Assalomu alaykum. Sirojda qanaqasiz? Xorazmlik og'alarimiz salom yo'lab qo'ymaysan? Xorazm doni edi, uka bu yangisan. Mana. Juma ayomingizlar muborak bo'lsin, hurmatli obunachilar. Mana. Ko'rib o'zingizlar baho beringlar. Mollar sifatlari kelgan. Orqa taraflaridan ham ko'rsatib beramiz. To'rburchi. Xudo xolasa, xonalar ichida to'liq yotibdi. Mana bu xonalarda hammasida bor mana. Mana shoqli variant semental deganga aka. Shoqli variant, qarang. Mana. Orqalarini qarang to'g'richaligini. Bular go'sh yo'nalishda. Aka, ani kalmaksiga yuring, oling, oling odil aka. Salla yurgin kelmaydi. Yo'l bermay salla. Voy, voy. Mana avlikollarni oling, qarang. Brilliantlari ketdi avlikollar, brilliant, brilliant. Nomera dillar aka. Mana. Aka, nechi bosh bor avlikollar? Shunaqalar. Avlikollar 30, 13, 43 ta mol bor. 43 ta undan. Qayda, qayda, mana qara, qayda. Mana bunaqalari ham bor, gibridlari, chachishganlari. Aka, Kalmykskiy olib qo'ying endi. Kalmykskiy deysizmi? Mana, shoxini qarang. Pokistonmi bu? Pokiston. Mana sheriga qarang, sheriga ham ketyapti, qarang. Mana. Bular qanaqa bo'ladi, tonnaligi? Yeb ichishi. Bular ham tonnalik bo'ladi, inshaalloh. Kino kilogram qancha qo'shadi, hoji? Pokistonniki 4 kilo qo'shadi aka. Kuniga. Ana yoshiga kelib olgandan keyin. Sementalni pari. Sementalni pari. Mana avlikol kichkinalar olaman deganlarga mana. Aha. Qo'ylar nima qilyapti bu yerda, qo'chqorlar? Aka, qo'y ham kelgan, 1000 ta qo'y. Aha. Hayda. Odilaga narx-navolarni aytish boshlaymizmi? Aytib turamiz, farqi yo'q, nech pul? Aka. Qarang, narx-navosi. Aha. 8 milliondan 10 ta mol qilib beraman. 8 milliondan 10 ta. 10 ta qilib beraman. Aha. 8,5 milliondan ham 10 ta qilib beraman. 8,5 dan ham 10 ta. 9 milliondan ham 10 ta qilib beraman. Undan ham 10 ta. Yaqin ketdi. 10, 10,5, 11, 12. Mana shu 3 ta qorada 17 milliongacha mol bor. Ha, 17 million. Oldi 17 milliongacha mol bor. Va eng qimmati? Eng qimmati. Mana bitta bor. Mana haqiqiy rossiyski odilaga boy aytayotganim, mana haqiqiy rossiyski bu. Bu galishda emas bu. Urug'likka qo'yishga mana shu bolam xohlagan joyiga 13 millionga dastlab qilib beraman aka. 13 millionga xohlagan joyga. Boshqa odamlarda 15, 15,5 million mana shu mol aka. Mana. Odil aka 100 ta olganga bor-u? Ha. Xas. Aha. 100 ta olgan odamga aka, aha, 50 ta ona bola qo'y. U ham bolasi bilan 100 ta bo'ladi deb qo'y. Aha. 100 ta olgan odamga 50 ta ona bola qo'yib beraman. Bonusiga aka. O'shalar-a? Mana o'shandan 50 tasini ajratib beraman, ona bola. Aha.
Bu koyuyla hem özellikle 2 milyon, 3 milyondan kememez donası, ona böyle koy. Aha. Bu şekilde adı, anaka Zahir Can hükemi çıkardı, 2 milyondan koy. Aha. Zahir ikiden sen bak odurum bu koyuyla. Peki Zahir hükemi gelin, salam etmeyin. Aha, Zahir Can. Zor böyle. Hükem? Sigırların numara değil, o şey hükemi de ki o. Aha, gelper mi? Bir çıkıkıyla mana hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, voy, u yotaraf ham o'tinglar. O'tinglar, u tomonga. Shokir, angushlarni ham oldiga o'tinglar. Mana hurmatli obunachilar, maydalari ham bor. 8 milliondan boshlanadi, 17 milliongacha. Mol bor ekan. Endi hamma har xil, kimdir Matiz ish qovozi, kimdir Spark, kimgadir Center, kimga Nexikin legenda deysiz. Mana xuddi shunaqa mollarni ham turi ko'p. Voy, Shokir, qo'ysangiz bu Janzeylar, yo Janzey. Janzeyga osha bitta yerib qo'y, bizda ham janzeylar bordi ukam. Mana. Bitta yerib qo'ygan. Mana angushlar aka. Mana angush shixozlari. Aka, necha metr bo'ldi uyingiz? Mana. Angush shixozlari, ana boraman, 3 oyda javob beradiganlari, 4 oyda atvit qiladiganlari, mana. Yemga tashsa, sherstaka. Aki hammasidan bor tayyori. Angushlarim 12 milliondan boshlanadi. 22 milliongacha. Bora? Ha. Kattalar qatta, ey. Kimgadir mana bunaqa kichkina-kichkina shoxtor. Ha? Yana mana shu mollar 8.5 ketaveradi, odlaga. Shoxliklari bo'lsa ham mana beriladi, o'rtoqlar. Buni ham o'zini yosh vesi kelganda yig'ib oladi, yoshi kelganda vesi. Shu. Endi videodan uzoqlashib o'tirasizlar hozir. Surprizlar chiqaramiz. Surpriz bor ekan. Men endi bu qo'radan chiqib olsam, videoni davom ettiramiz. Filikullarni olib qo'ying oldingi tondaninglarni. Mana. Filli bolalari keldingizmi Sanjar aka? Shokir, men mol chiqarib ber, men mol shuna chiqarib bermanmi? Chekadigini. Odlagaga. Mana. Mana chiqar o'sha molni. Chiqar. Munusini chiqar, munusini chiqar, ha, chiqar. Odlaga yaxshilab oling shu molni. Buni mi? 1.150 kilo aka mol. Aha. Molni qarang, palonligini. Yoyilib ketibdimi, ha? Aka pazarkiga sotadigan mol buni. 10 ming dollar ham sotsa bo'ladi. Voy, mashalloh, mana. Aylantir, aylantir, aylantir. Chuv. Zo'ndirganlar. Men buni olayman, odil aka. Mana qarang. Mani bo'yimdan keladi aka. Orqalarini qarang. Mana endi aka bularni bonus deb olasiz, aksiya deb olasiz. Qanaqa ma'noda tushunamiz? Qanaqa aksiyalari bor? Aka, bunaqa qilamizda. Aha. 50 ta olgan odamga, aha, mashinadan 2 ta beraveraman. Podarkaga? Podarkaga. 50 ta olgan odamga. Lekin bu buqa eng kattasi o'zi 1.150 kilogiz ham 40 ming hisoblaganingizda ham, aha, o'zi 46 million pul bo'ladi bitta buqa. 40 ming hisoblaganingizda. Mana. Aylantirlaring. Xolasa joyingizga beraman bu mol. Xolasa oyog'ida kelib olsin. Oyog'ida nechi million aka? Yoki taroziga qancha? Oyog'ida 25 milliondan, aha, 45 milliongacha bo'qa. Mana avlik yo'l chiqarlaring. Chiqar avlik yo'llar. Avlik yo'l chiqargin. Chiqar. Hayda, hayda. Avlik yo'l chiqarib ber. Odilagani avlik yo'l olib qo'ying. Yondan osib ketadi. 1 tonna 130 kilo odil aka. Aha. Naborot yursa-chi. Qarang, bo'yinni qarang aka, bo'yinni qarang. Razorot, voy yurgiz kelmaydi ya. Aka, originallar aka, originallari. Ega, aka shunaqa yovvosh bo'lar ekan bular, qarang. Aylantir, aylantir, men mol chiqarib ber, men mol chiqarib ber. Bildingizmi, bildingizmi shuni? Mana shunga qaradim. Mana, chiqar, chiqar, ikkalasini ham chiqarib ber. Mana hurmatli obunachilar. Aylantir. Taroziga 40 ming dedingizmi? Aka 40 ming ham tushmaydi, agar oyog'ida olamansa kelsin, kelishtirib beraman. Aha. Mana shuni qayta razorot qil. Mana orqalarini ko'rsatinglar. Mana ham rasmga olib qo'yaman bular. Ey, okay. To'xtab turing. Aha. Xushnud degan ukalarimga tushadi bu. Aha. Mana. Aka, originallarim molda. Molni vaqt zo'rlari ketdi. Olib borsin, Qurbon hayitga kelgan 70 kun bo'lsa, mol tayyor bo'ladi aka.
gapi. Hurmatli obunachilar 93 yil mana 222 25 55 93 yil mana 888 88 38. Odalarga ani qorada ham mol bor. Uni ertaga chiqaramiz ana. Yo degina? Yo degina 100 ta molni chiqarmadik. Mana. Mana bu qorada ham mol bor 100 ta. Bunda buni orqasida bor. Chunki uni hozir chiqarishimiz kerak. Bolalar qiynalib ketdi zo'risi. Chunki mol ko'r. Vay sa. Mol qanday ko'rinmayapti aka? Ha. Mana. Originallar. Mana qara janori. Nega qo'yilmadi aka? Aka chekadigan mol olib qo'ying, chekadigan mollar. Ho'ana, qo'ng'ir sekin chiqargan. Ana odamlarga mol videosini ko'rsatsam, odamlar aytadiki, bu deydi ani reklama deydi. Mana shu mol chiqarib kelgan, ani yugurib kelgan buqa bor-ku, men o'zim joyida olganman da. Bitta buqani 250 millionga sotgan odamlarga. Xuddi o'sha faroda mana mana. Ham qarang. Ko'rdingizmi? Ko'zida dog'i bormi-da ana, achki deydi uni. Mana. Hurmatli obunachilar. Ishqvozlar, ishqvozlar. So'yaman, mazza qilaman deganlar. O'zim ham mana shuni videoga olib qo'yib, ertaga kelgan odam aylantirlaring. Eslatish uchun-a? Telefonga sig'mayapti aka, telefonga. Mana hurmatli obunachilar. Mana odil ekan. Xo'ja, mana bunda olsangiz, siz mana bunda oling. Mana bunda tikkat olib bering. Bunday oling. O'chiringni kamerani shunaqa qilib bering. Shu anaqa Instagramga ham qo'yib yuboring. Hayda bu tomonga. Bu tomonga haydaring, so'rab. Bu tomonga menga haydab berlaring. Mana. Hammasi chiroylilar, zo'rlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani, Maysikida joylashgan Sherzi degan fermalaridan misli ko'rinmas yangilik desa ham. Odil aka, 100 ta boqma, 30 ta boq degan mol mana shu bo'ladi. Aha. 100 tani effektini beradi. 6 oy boqsin. 100 tani effektini beradi mol. Maza yo'q aka. Havasga so'ydirsa bo'ladi, havasga. Havasga maza qilsangiz bo'ladi, o'rtoqlar. Mana. O'zingizlar ko'rib layklarni bosib qo'yasizlar, ekran ostida qolgan nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bugungi sana 22 mart haftaning juma kuni yana bir bor juma ayomingizlar muborak bo'lsin. O'qigan juma namozingizlar Allohning nazrida qabul bo'lsin. Tutgan ro'zingizlar xudo xolasa bu ham qabul bo'lsin. Instagramga oldingizmi yo tashlab beraymi sizga? Ro'zadorlarga Allohdan sabr tilab qolamiz. Olamiz ya, olamiz. Bizani Instagram kanalimizda bor. Chorro House yozsanglar, ikki o'g'lim rasmi turibdi. Shartta kirasizlar, podpisatsiyani bosib qo'yib, qo'yilayotgan videolarga sersanlar. Almonlar chiqarib bo'ldi, kirasizlar. Storiyalaringizni qo'yib, ha? Bor. Fikringizni kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Daramonlar. Baraka topinglar, sog'-salomat bo'linglar. Odiliga ko'p qo'ylarni egizib tuqqan. Aha. Egizib tuqqan bular. Mana qo'ylarni ko'ringlar, qo'limiz bilan sekin ko'rsatib beramiz. Mana shular hammasi qo'y. Dushanba kunga 1000 bosh qo'y keladi, shuni aytib qo'ying. 1000 bosh qo'y keladi dushanba kunga. Hammasi ona bola husori. Bular egiz tug'ilgan ekan. Ha. Peristlena o'sha kreditga beradigan qo'ylarda peristlena naqd hammasi o'taveradi. Ani ta'minotchilik ochildi-ku bizga. Davlat 33 milliondan 300 milliongacha kredit beradi hozir xalqqa. Xalqqa? Ha, o'shaning uchun biz ham o'sha xalq mazaqisini olib keldik aka. Aka. Hammasini bir joyga olgan odamga qanaqa summasi? Qo'ylar nima? Ichidan egizlari ichida so'ylang. Egizlar ichida hammasi peristlena tushib bersa ham, naqd tushib bersa ham 2700 mingdan bor bor ekan aka. 2700 ming, ha? Buni savdogarlar ishmasin. Savdogarlar unaqa pulga hayotda bermaydi. Men kecha bozor ko'rdim-ku, 4 million so'rayapti. Ona bola qo'yi. Buni ichida egizagi bor, shortsiz chiqarib qo'ydim, shortsizda 6,5 million kam bor degani. O'shanda farqi yo'q, ona bola. Qo'ylarimmi? Ha, buni savdogarlarga bermayman. Keyin o'tirishmasin, men faqat dehqonlarga qani mol qilaman deganligi beraman. Mana shu ketayotgan egizchi qo'yingiz bor-ku. Bolalari kichkina, bundan ham kichkina edi, 6,5 million edi mana. Aka, o'sha qo'y bor-ku, ikkita bolasi bilan 2700 ming. Uchta qo'y shunda 900 ming to'g'ri keladi aka. Mana qaranglar, hurmatli obunachilar. Faqat o'sha dehqonlarga beraman, anaqa savdogarlarga bermayman. Xafa bo'lishmasin, men uni dehqonlarga olib, xalq mazaqisini olib kelyapman, rivojlanishga. Xudo xolasa,